Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xudoga hisob shukr, oxirgi paytlarda O'zbekistonning barcha telekanallarining hamma ko'rsatuvlarida chiqib bo'ldik. Bu juda ham zo'r ko'rsatuvlar, ko'st emasmi? Lekin 3 ta ko'rsatuv qolganda. Birinchisi bu men chiqmagan ko'rsatuv. Qizlar davrasida. O'zingiz bilasiz nimaga? Ikkinchisi bu Zirabcha, Xudoga shukr. Va uchinchisi bu yor-yor ko'rsatuv. Lekin bugun biz bu xatolarimizni ishladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va Otabek Mahkamovni aynan muxlislar uchun aytib o'taman. Qizlar davrasi haqida bir narsa ku deya olmayman. Zirabcha haqida umuman hech narsa degim yo'q, lekin yor-yorga tushish juda ham qiyin va biz har kimni ham taklif etavermaymiz. Ammo bugun yor-yor dasturining bo'lajak kuyovlikka nomzodi, dunyo kezar sayohatchi. Men buni ikkalamiz do'stmiz, Otabekka ham aytaman, yo'lchiboy do'stim deyman. Dasturimizga xush keldik. Rahmat. Qizlar davrasiga deyilami? Ha. Otabekni qizlar davrasiga qabul qilmaydi. Nimaga? Chunki ishonishmaydi unga. To'g'ri. To'g'ri qilishadi. Demak, Otabekjon, ko'rishgunda? Yo'q. Hali mana endi bu ko'rsatuvga taklif qildingiz-ku? Ha. Sovg'asi ham bor. Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv. Marhamat. To'xtamurod kelsin, sizga ma'lum beraman. Ana bo'lmasam, ana bo'lmasam. Bizga bu juda katta ham sovg'a bo'ldi. To'xtamurod aka, labbay. Katta rahmat. Salomat. Mazza qilib suhbatlashdik. Ya men mazza qildim bu. Sog' bo'ling. Mazza qilib kulib oldik, lekin kiyovlar tayyorlash maktabi O'zbekistonda ochilsa, mana o'qituvchilikka taklif qilishdi. Faqat bitta sharti bilan To'xtaborat aka o'sha yerda direktor bo'lishlari kerak. Muhotirimizni u yerda zavuch bo'lishlari kerak. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat Otabek. Yaxshi ko'rsatuv bo'ldi bugun. Va bugun aynan o'sha Amerika degan vatandoshlarimizga hozirda kelinlar bilan katta krizis va bu jiddiy muammo, chunki kuyovlar juda ham ko'p, kelinlar deyarli yo'q. Shuning uchun bu yerdan olib ketishyapti, ish qilib boshqa millat vakillariga uylanishyapti, ergetishyapti. Bu ham yomon emas deb o'ylayman, lekin o'sha kelinlar bilan bo'lgan muammo afsuski bor. Shuning uchun ham Xudo xolisa yor-yor ko'rsatuvi Nyu-Yorkda, Filadelfiyada, Cincinnati, Ohio'da, Chicago'da, Tennessee'da, ya'ni Amerikadagi eng ko'p o'sha o'zbeklar, o'zbekistonliklar yashaydigan shtatlarda agarda mana shu ko'rsatuvni shunday qilib o'tkazib ketsak, juda ko'plab insonlarni baxtiga biz sababchi bo'lamiz. Amin. Ilohim aytganingiz kelsa, men aytaman-ku, insonlar bor. Faqat qorin g'amida yashaydiganlar bor. Insonlar bor. Moddiy boylik g'amida yashaydiganlar bor. Insonlar bor. Oyog'i yerdan uzilgan osmonlarda uchib yurishadi, lekin shunday insonlar. Har bir nafasida birovlarning baxti uchun, har bir nafasida ona zaminimiz yuksakligi uchun, har bitta nafasida shu o'zbek borasi ekanligini tushuntiraverib, tushuntiraverib charchamaydigan chinakam yo'qlar bor. Mana shunday zanjirlar ota-bobolarimiz dunyolarga 7000 ta avliyolarni bergan zaminning uzilmas zanjirini ta'minlayotgan Otabek Mahkamov rostdan ham ona O'zbekistonimizning faxri. Rostdan ham mana shu zanjir bilan biz faxrlanamiz. Yor-yor dasturida ko'rishgunda, nima deydi? Ko'rishganda, ko'rishguncha.